Premium segmentda mahalla so'rayotganlar uchun elitniy mahalla, Nikitina mahallada shunaqangi zo'r xonadon topib qo'ydim. Bu mahalla uchun arzon narx hisoblanadi. Kelinglar o'rtoqlar. Arzonni ikkita qo'shtirnoq ichiga olamiz, chunki bu mahalla uchun deyapman. Bu mahallada bir suti yeri narxi 100 mingdan oshiq hisoblanadi, lekin mana bu xonadonlarimizni olishga arziydi. Mahallasi zo'r, juda ham high-tech uslubda qurilgan 4 ta uruvinli xonadon, terrasalariga ega bo'lgan ajoyib bir xonadon, avtomat ochiladigan darvozalariga ega, ajoyib bir domofonlari o'rnatilgan, shunaqangi premium segment, premium materiallar ishlatilganki, ko'rib o'zingiz hayron qolasiz. Videoni oxirigacha ko'ring, ichlarini qanaqa materiallar ishlatilgan, qanaqa planirovka qilingan, birgalikda ko'rib chiqamiz. 107 sotu 280 kvadrat metr bino maydoniga ega bo'lgan xonadon ekan o'rtoqlar. Bismillahirrohmanirrohim. Kirishimiz bilan o'rtoqlar, mana shunaqangi holni ko'rishingiz mumkin. Chiroylikina hol, bemalol bu tomonda bitta oyna qo'yib olsa, ko'zgu aytib bir narsalarni qo'yishga, prixoshka sifatida ishlatishga juda ham qulay. Eshigini noodatiygini qaranglar o'rtoqlar. Bunaqangi qimmat ranglar har doim ham chirmaydi. Ko'rayotganingiz sifat ko'rinib turibdi shundoqqina. Noodatiy eshiklarimiz. Kirishimiz bilan o'rtoqlar, ajoyib bir oshxonamizni ko'rishingiz mumkin. Hoffman texnikalari, idish-tovoq yuvadigan bunaqangi Hoffman mashinalarini ko'rishingiz mumkin. Rakinalar hamma sharoitlari bor. Bu tomonda podsetka chiroqlarini ham o'rnatib qo'yishgan. Hamma narsasi bor o'rtoqlar. Yo'q narsani o'zi yo'q, hovliga qaragan bunaqangi oynalarni ko'rishingiz mumkin. Hovlisi ham kengina hovli. O'rtoqlar, mana shunaqangi oshxona niyat qilganmidinglar? Bitta like bosib qo'yinglar. Hammangizga mana shunaqangi zo'r xonadonlar nasib qilib, shu xonadonlarda to'ylar qilinglar inshaalloh. Kelinglar. Bu yoqqa o'tganimizda, hurmatli mijozlar, 4 ta urovingga chiqib tushish uchun zinalarimiz joylashgan. Podval qismida bo'lsa, to'liq podval va xonalarga ajratib qo'yilgan. Birinchi qavatda o'zida holdan va oshxonadan tashqari umumiy sanuzel va mehmonxonalarni ko'rishingiz mumkin. Keling. Bu tomondagi umumiy sanuzelga kirganimizda hojatxonasini ko'rishingiz mumkin. Qo'l yuvish uchun barcha sharoitlar qilib qo'yilgan. Keling, bu tomonga o'tganimizda bo'lsa, eshik mexanizmiga ham e'tibor bering. Ajoyib bir mexanizm. Bu o'tganimizda, hurmatli mijozlar, ajoyib bir mehmonxona. Hovliga qaragan oynasi radiatorlar asosida isitiladi. Hamma kommunikatsiya rozetkalari, konditsionerlargacha qo'yib qo'yilgan va asishinalarga e'tibor bersanglar, chekkalarini mamlaqangi ramka led chiroqlarni aylantirib chiqishgan. Televizorni zonalarni bu yoqqa qilish kerak ekan. Televizor qo'yib bemalol maza qilib oila davrasida ham stol zona, ham yumshoq mebelli zonaga ajratib olishingiz mumkin. Hurmatli mijozlar, e'tibor bering. Mirzo Ulug'bek tumani, Nikitina mahallasi juda ham qimmat mahalla hisoblanadi. Bismillah. Podval qismidan boshlaymiz o'rtoqlar. Kelinglar. Yaxshilab o'tirib olinglar. 4 ta urovin terrasalariga ega bo'lgan bu xonadonimiz ko'rishingizga arziydi albatta. Bu yoqqa tushganimizda uyda ishlashni yaxshi ko'radigan, ayniqsa onlayn ishlaydigan do'stlarimizga bunaqangi chiroyli ofis, grilyator patologlari, eko panellarni ko'rishingiz mumkin va bu tomonda to'liq jihozlangan devor mebellari va har bitta yacheykasida podsetka chiroqlarini ko'rishingiz mumkin. Televizorning zonalariga ega. Buni ham o'rtoqlar alohida bir san'at asosida ta'mirlab chiqishgan. Bu yoqqa o'tganimizda uyimizning yuragi hisoblangan kotelning xonasi. Duh konturli kotyullari, katta boilerlari va hamma texnikalarni chiroyli joylashtirib, elektrikasini ham bu yoqqa chiroyli taxlab qo'yishgan ekan. Kelinglar o'rtoqlar. Bu tomonda yana bitta xonamiz mavjud bo'lib, o'zingizning ehtiyojingizga mos ravishda istalgan xona qilishingiz mumkin. Buni ham aytgandek, patologlari grilyator, devorlari bo'lsa, eko panellar hisoblanadi. Ko'rayotganinglardek, bu tomonda devorlik qism taqillab eshitilyapti. Kelinglar. Endi o'rtoqlar, sizlar bilan ikkinchi qavatga yo'l olamiz. Eslatib o'taman, agar siz uyingizni sotmoqchi bo'lsangiz, Uybozor TV jamoasiga bemalol aloqa qilishing, o'zingizni uyingizni borib reklama qilib, obzor qilib qo'yib beramiz. 33li 581 34 34 raqamiga telefon qilsangiz, o'zimiz uyingizni obzor qilib beramiz. Ikkinchi qavatga chiqishimizda zinalarimiz orqali uyimizni ko'rishingiz mumkin. Koridorda 4 ta eshik, bittasi umumiy sanuzel uchun, qolganlari bo'lsa yotoqxona uchun. Birinchidan boshlaymiz. Eng maza qiladigan xona. Balkonli xona bor. Konditsionerlari bor va xona haroratini bu tomondan o'lchab turishingiz mumkin. Bu aytib o'tirgandek, kotelli sistemaga bog'langan bo'lib, elektronik sistema bilan aqlli isitishga moslashgan.
Bu tomondan o'rtoqli balkondan ajoyib bir vid, hovlini ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli, keng hovli. Hech kim bu xonadonni 1.7 sotuv demaydi. Ikkita egizak xonadonni shunaqangi zo'r loyihalab qo'yishgan ekan. Mana bu zina qayoqga desanglar, bu zinamizda ham bitta siri bor. Kelinglar. Ikkita farzandingizga alohida ham xonalar. Qiz bola farzandingizga nargisi, o'g'il bola farzandingizga bunisini berib, bemalol bu tomonga chiroyli mebellar, dars qilish uchun stollar, chiroyli bir texnikalarni joylashtirib qo'yishingiz mumkin. Hovlisiga qaragan anaqangi oynalari ham bor. Bu xonada ham mana temperaturani o'zgartirib turish mumkin bo'lgan barcha sharoitlari qilingan ekan. Ikkinchi qavatning umumiy sanuzeli bu yerda joylashgan. Rakvinan tagidan unumli foydalanib to'liq shkaf qilib yuborilgan. Bu tomonda bo'lsa o'rtoqlar, kattagina master spalni. Bir devorini to'liq MDF panellar bilan jihozlab, spalni uchun alohida joy ajratib, ikki tomoniga rozyetka va chiroqlarni o'rnatib qo'yib, juda ham qulaylikni oshirishgan. Ayniqsa telefon, kompyuterlarni zaryadlash uchun ideal yechim. Aholiga qaragan bunaqangi oynasini ko'rishingiz mumkin. Radiatorlar asosida strada havo aylanishi, yorug'lik tushishidan umuman muammo yo'q. Bo'lib o'tganimizda o'rtoqlar, master spalning ichidagi alohida sanuzelni ko'rishingiz mumkin. Hamma sharoitlari o'zining ichida yuvinish uchun ham sharoitlari bor. Konditsionerlari deyarli hamma xonada bo'lyapti o'rtoqlar. Ikkinchi qavatdagi barcha xonalarni ko'rib chiqdik. Endi eng sirli joyi terrasasiga yo'l olamiz. Kelinglar o'rtoqlar. Mana shunaqangi zo'r xonadonlarni ko'rib borish uchun yoki bundan ham arzon so'rayotgan bo'lsanglar, App Store yoki Play Marketga Uybozor TV'da yozinglar. U yerda istalgan narxdagi, istalgan lokatsiyadagi uylarni xohlasangiz video obzorini, xohlasangiz rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Xohlasangiz xaritada ham ko'rish imkoniyatlari mavjud. Uybozor TV ilovasini yuklab oling. Ikkinchi qavatga, ya'ni 4-urovingga chiqqanimizda katta terrasamiz. Bu tomonga mana rozetkalar tashlab ketilgan, mangal qilib, shashlik qilib o'tiradigan ajoyib bir joy. Toshkent shundoq kaftingizdek namoyon bo'lib turib, bitta manzarani ko'rsatib bersangiz bo'ladi. Ochiq osmon sizniki o'rtoqlar. Hammamizga mana shunaqangi zo'r xonadonlar nasib qilsin. Inshaalloh bir kun kelib siz ham mana shunaqangi chiroyli xonadon egasi bo'lasiz. Bitta like bosib qo'ying va video obzorlarimizga kuzatib borishni davom eting. Shunaqangi zo'r xonadonlarni berib borishda davom etamiz.